Ayblab bo'lmaydi. Iltimos do'stim, uni uyg'otmang. Bu mo'jiza, undan bahra oling. Ijodkor uxlayapti. U uxlasa ham oddiy odamlarga o'xshab uxlamaydi. Xomush ko'rinish? So'rama. Plon bo'lsa bajarildi, oyliklar oshdi, hamma narsa bor. Lekin baxt yo'q. Kontraktim to'lanmasa o'qishim qolib ketadimi? Keyin o'qimagan ayoldan kim tug'iladi? O'qimagan bola tug'iladi. Shevada gapiryapsiz. Man tanimayapsanmi? Kimsiz? Man mahallani shu bratan Лёхасы bo'laman. Лёха, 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 дела идут неплохо. Tushundingmi? Malas bos. Ur qo'nangini berdik. Yo'q qil raqibni. Yo'q, raqib yo'q, tamom, всё. Yo'l transport hodisasi oqibatida yuk mashinasi ichida bo'lgan xavfli maymunlar qochib ketdi. Yangi Orleandagi universitetga qarashli bo'lgan maymunlardan laboratoriya ishlarida foydalanib kelingan va ular odamlarga nisbatan tajovuz.